Bolam qani? Nigora. Nigora opa. Charos. Charos. Shovqin solmanglar. Bolajonim, Charosim o'zim. Charosim. Bolajonim o'zim. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Yig'lama bolam, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Keldim, men keldim. Men keldim, bolajonim. O'zim ketganingni qara. Kichkintoyim meni. Shunchalik ham qiynashadimi seni? Shunchalik ham qiynashadimi? Bo'ldi, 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 bolajonim, bo'ldi, bo'ldi, yig'lama. Hammasi yaxshi bo'ladi, men keldim. Keldim, hammasi yaxshi bo'ladi. Hammasi yaxshi bo'ladi, bo'ldi, yig'lama. Shuncha tashvish boshingga tushdi-ya. Shuncha tashvish bolam. Nigor opa, O jonim. Yusuf akamni ko'rmadingizmi? Yusuf akamni ko'rmadingizmi? Yusuf, hozir Yusuf yaxshi, yaxshi bolajonim, yaxshi. Mana, shoshma. Mana qara. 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 Ko'ryapsanmi Yusufni? Yusuf, qo'lingni ko'tarib qo'y. Hammasi joyida. Ana, Bizda hammasi zo'r. ko'ryapsanmi? Ko'rdingmi? Operatsiyaga Ko'rdingmi? Hammasi yaxshi. Xudo xohlasa Hammasi yaxshi bo'ladi. Bolam, menga qara. Endi buyog'iga bolang uchun harakat qilishi kerak. Xo'p, xo'p. Biz hammasini qilib beramiz. Hech ham xavotir olma bolam. Hammasini operatsiya qilish kerak ekan qilamiz. Hammasini gaplashdim. Amakim bilan hammasini to'g'irlab qilib beramiz. Operatsiyasiga ham o'zim qarayman. Tepasida ham o'zim turaman. Xo'p bolam, sen o'zingni o'yla. Xo'p, nima kerak bo'lsa hammasini o'zim qilaman. Sen siqilma. Sen faqat sen o'zingni o'yla. Yusufni o'yla, xo'p. Bu yerdan olib chiqib ketamiz. Xo'p, olib chiqib ketamiz. Olib chiqib ketaman, o'zim olib chiqib ketaman. Bo'ldi. Bo'ldi, bolajonim. Bo'ldi, yig'lama. Bo'ldi. Men keldim. Yaxshi yuribsizmi? Yaxshi Ha, keldingizmi? Keling.